Surxon vohasida joylashgan Xondizakon boshqarmasi mehnat jamoasi o'z oldiga qo'yilgan reja va topshiriqlarni ko'p yillardan buyon Olmaliqkon metallurgiya kombinati korxonalari orasida yetakchilardan bo'lib bajarmoqda. So'zlarimiz isbotini raqamlarda ko'rishimiz mumkin. 2022 yil oktyabr oyining ilk kunidayoq konsentratda mis metal ishlab chiqarish rejasi bajarildi. Bizga bu haqda kon boshqarmasi ishlab chiqarish bo'limi boshlig'i Farhod Xolnazarov xabar berdi. Mehnat jamoasi oldiga 2022 yilda konsentratda 1545.6 tonna mis metal ishlab chiqarish vazifasi qo'yilgan edi. 2022 yilning 9 oyi natijalari bo'yicha 1543.9 tonna mis metal ishlab chiqarildi. 2022 yilning 1-oktyabr sanasida esa yillik reja muddatidan avval bajarilishiga erishildi. Shuningdek, mehnat jamoasi yana bir yo'nalish bo'yicha yillik rejani muddatidan avval bajardi. Jumladan, 2022 yilda 20065 tonna konsentratda rux metal ishlab chiqarish vazifasi belgilangan edi. Surxonlik konchi boyituvchilar ushbu vazifani 2022 yilning 13-noyabr sanasi 20065.6 tonnalik natija qayd etgan holda ado etishdi. Hozirgi kunda Xonjiza polimetal koniga konidagi Xonjiza shaxtasida ishlar yaxshi sur'atlarda olib borilmoqda. Yillik planimiz 600 ming tonna, oylik planimiz 50 ming tonnani tashkil qiladi. Sutkasida sutkalik planimiz 1700 tonnadan tashkil qilinyapti. Yillik planlarimizni 100%, 101%, 102%gacha bajarib kelmoqda biz. Kon lahimlarini o'tishda bizda asosan qo'l perforatorlari PP63, PP64 va PT48lar yordamida ishlab kelmoqdamiz. Birinchi sonli yerosti kon ishlari uchastkasida 268 nafar ishchi xodim ishlaydi. Oylik planlarimizni lahim o'tish planlarimizni 130%gacha bajarib kelmoqdamiz hozirgi kunda. Oqlona boshqaruv siyosati har bir ishchining o'z ishiga bo'lgan jiddiy yondashuvi va texnologik ishlab chiqarish rejimiga qat'iy amal qilish provardida ko'zlangan natijaga erishish demakdir. Ushbu omillar sabab bugun Xondizakon boshqarmasi mehnat jamoasi vazifalarni yorug' yuz bilan bajarishga erishdi.